Assalamu alaikum aziz dostlar. Bugün 26 aprel 2021 yıl Özbekistan halk şairi Muhammed Yusuf tavallud topganiga 67 yıl oldu. Adashmasam. Mana bugün şairning tavallud kuni munosabati bilan şair xonadonida Marhamat tumani, Andijon viloyati, qo'yingki bütün O'zbekistonda shoirning tavallud ayyomiga bag'ishlangan davlat tadbirlari bo'lib o'tmoqda. Biz mana hozirgina shoirning xonadoniga keldik. Bu yerda o'tgan yillar, avvalgi yillardan ko'ra ancha odam kamroq. Chunki o'tgan yili karantin munosabati bilan tadbirga kela olmadik. Bugün mana shu har qanday karantin yumshatilgani munosabati bilan tavallud ayyomini nishonlashga va davlat tadbirinida qatnashishlik uchun uzoq yaqindan mehmonlar kelmoqdalar. Mana endi hozir shoir xonadoniga kirib boramiz. Mana bu avvalgi yillarda mana bu Muhammad Yusufning uy muzeyi yo'q edi. Yangi barpo qilinibdi. Assalomu alaykum, otaxonlar, yaxshimisizlar? Assalomu alaykum. Oh, okay.